Ko'zingizga qaramaysizmi, брат? Assalomu alaykum, aka. So'rashmayman bilan. Sen nima qisib yuradigan qoldingmi? Aka, qisganim yo'q-ku. Ha, qisib yurindi. Qanaqa mashina ekan u? Sentra? Rangi qanaqa ekan? Qora, aka. Bo'ldi endi, uzr qani. Aka, ayb sizda-yu, manda emas ayb. Tushkun. Sen tushkun pastga gaplashadigan gap bor sen bilan. Bu yo'lda men tug'ilganda mana shu katta bo'lsa mana shu mashina minardim, men sharafimga qurilgan. Tushundingmi? Asa, ey, voy, Aka, ye. Uyatsanmi? Ha, bu qora Gentra. Реально uryapsizmi? Hozir. 6 sekundda hal qilaman hozir. Брат, Problema qayerdasan? Mana yoningizda turibman, tushing pastga. Qaysi? Sen zo'r bo'lib qolding. Moni mashina qora jin. Uryaptimi?